Assalomu alaykum Fontroid Us kanalining aziz tomoshabinlari. Bugun sizlar bilan 2021-yilning 28-dekabr kunida bo'lib o'tgan Xiaomi'ning taqdimotidagi Xiaomi 12-seriya haqida gaplashamiz. Videoyimizni boshlashimizdan oldin like tugmachasini bosib kanalimizga obuna bo'lishni, qolaversa do'stlaringizga tarqatishni unutmang. Bo'lmasa videoyimizni boshladik. Bu seriya Xiaomi 12X, Xiaomi 12 hamda ushbu seriyaning eng kuchlisi bo'lgan Xiaomi 12 Pro ni o'z ichiga oladi. Gapni bo'lmasa, seriyaning o'rta vakili bo'lgan Xiaomi 12 dan boshlasak. Bu smartfon 2021-yilning eng kichik yuqori darajadagi flagmanlaridan biri bo'lib, og'irligi atigi 180 gram va o'lchami 6.28 dyumli ikki tomoni qayrilgan Full HD Plus o'lchamdagi hamda 1100 nit yorug'likdagi 120 Hz'li OLED ekranga ega. Qolaversa ekrani 15 ta dunyo rekordini qo'yib, Display Mate A Plus bahosini olgan. Va bu ajoyib ekranni bundan avvalgi avlodlariga qaraganda deyarli 2 barobar yaxshiroq bo'lgan Gorilla Glass Victus shishasi bilan himoyalashgan. Stereo dinamiklar Harman Kardon kompaniyasiga tegishli bo'lib, Dolby Atmos'ni qo'llab-quvvatlaydi. Protsessoriga kelsak, Qualcomm'ning eng so'nggi taqdim etilgan Snapdragon 8 Gen 1 chipidir. Qualcomm'ning bu chipi 4 nanometrlik bo'lib, bundan oldingi 5 nanometrlik Snapdragon 888'da yangi Adreno 730G grafik protsessori 52%ga, quvvat tejashi 25%ga, AI sun'iy intellektiga qaruvchi mexanizmi esa naqd 40%ga oshgan. Albatta bularni barchasi faqat quruq gap emas. Aynan ushbu chipli smartfon Bionic 15 chipiga ega bo'lgan smartfonlardan 3D Mark va AnTuTu'da yaxshigina baland ball to'plagan, ammo Geekbench testida juda katta ballga mag'lub bo'lgan. Shunday kichik jussaga ega bo'lgan Xiaomi 12 ning batareyasi 4500 mAh bo'lib, 67 wattli simli va 50 wattli simsiz quvvatlashi smartfonni atigi 40-50 daqiqada to'liq quvvatlab beradi. Xiaomi 12 ning kameralariga kelsak, asosiy kamera moduli 50 megapiksellik IMX 766. U bilan kunduz kuni professional rasmlar ola olasiz. Ultra keng burchakli kamerasi esa 13 megapiksellik bo'lib, kamera prizma 3 gradus burchak ostida ajoyib suratlar oladi. So'nggi kamerasi 5 megapikselli makro kamera. Bu kamera bilan 3-7 cm yaqinlikdagi ajoyib manzaralarni smartfoningizga muhrlay olasiz. Bu smartfonimizning kamerasi o'tgan avlodlardan sifatidan tashqari tezlik bobida ham yaqqol ustun. Xiaomi 12 ni Huawei'ning eng kuchli smartfoni Huawei P50 Pro bilan suratga olish tezligida sinab ko'rishdi. Skateboard uchayotgan bolani 15-20 soniya ichida maksimal tezlikda ikki smartfonda suratga olishdi. Xiaomi 12 shu qisqa vaqt ichida 50 ta rasm oldi. Huawei esa bor yo'g'i 17 dona bilan cheklandi. Xiaomi 12 ning asosiy kamerasiga qo'shilib, frontal kamerasi ham ancha kuchaygan ko'rinadi. Frontal kamera 32 megapiksellik bo'lib, teri rangini to'g'ri va sifatli chiqarib beradi, lekin hali hanuz 1080-60 fps dagina video oladi. Ushbu smartfonning narxini videoning oxirida aytib o'tamiz. Xiaomi 12X ga to'xtalsak, 12 ning o'zidan farqi atigi protsessori Snapdragon 8 Gen 1 dan biroz kuchsiz bo'lgan Snapdragon 870 qo'yilgani va simsiz quvvati yo'q bo'lgani ekan. Bu smartfonning shu ikki kamchiligiga ko'z yumsangiz, taxminan 100 dollarcha hamyoningizda qoladi. Even though I'm so stressed out.
morning paper, coffee over ice. Xiaomi 12 Pro. Xo'sh, Xiaomi 12 Pro ga ancha katta 6.73 dyumli qayrilgan yangi avlod LTPO 2 moslashuvchan prizmagersli eng yangi E5 AMOLED ekrani qo'yilgan. Smartfon sozlikdagi ilk 4 dona Harmon Kardon sifatli dinamiklariga ega smartfon bo'ldi. Uning batareyasi esa 4600 mAh bo'lib, 120 wattli simli quvvat bilan 18 daqiqada 100% to'la oladi. Smartfonga 3ta 50 megapiksellik kamera o'rnatilgan. Asosiy kamerasi diafragmasi 1.28ga teng. Sony IMX 707 bo'lib, eng yaxshi suratlarni olsa bo'ladi. Ikkinchi 50 megapiksellik kamerasi 2 karra optik zoom kamera bo'lishiga qaramay 20x yaqinlashtira oladi. Va nihoyat so'nggi kamerasi ham juda ham sifatli bo'lib, ultra keng burchakli kameradir. Hozir aytib o'tganlarim Xiaomi 12 Pro ning Xiaomi 12 ning o'zidan yaxshiroq bo'lgan jihatlari edi. Qolgan jihatlari Xiaomi 12 ning o'zi bilan bir xil. Ushbu seriyani biz mana shunday arzon narxlarda tavsiya etamiz. Bu narxlarda biz sizlarga Xitoydan 17-23 kun ichida oldindan 70% to'lov bilan ishonchli shartnoma asosida yetkazib beramiz. Aloqa uchun Telegram akkauntimiz kuchukcha Omirzaxonov bo'ladi. Azizlar, bugungi videomizda sizlarga ushbu seriya haqida qo'ldan kelgancha to'liq ma'lumot berishga harakat qildik. Sizga videomiz manzur kelgan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni, qolaversa tanishlaringizga tarqatib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Fondroid.uz kanali asoschisi Otabek Mirzaxonov bo'ldi. Kelgusi videolarda ko'rishguncha.